Ota-onasi tirik bo'la turib, farzandini bolalar uyiga topshirish bizning qadriyatlarimizga to'g'ri kelmaydi. Qadriyatni oyoq osti qilib, farzandini bolalar uyiga topshirgach, uni moddiy jihatdan ta'minlab qo'ymaslik esa qonunlarimizga to'g'ri kelmaydi. Bunday holatda huquqni muhofaza qilish idoralari ishga tushadi. Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosining Yunusobod tuman bo'limi xodimlari tomonidan o'z farzandini Toshkent shahar bolalar uyida qoldirgan fuqarodan bolasining ta'minoti uchun bolalar uyi foydasiga 36 million 500 ming so'mdan ko'proq mablag' undirib berildi. Ayni paytda majburiy ijro byurosining Yunusobod tuman bo'limida o'zlari tirik bo'lsa-da, lekin farzandlari Toshkent shahar bolalar uyida tarbiyalanayotgan 25 nafar fuqarodan aliment qarzdorligini undirish bo'yicha ijro hujjatlari mavjud. Shunday hujjatlardan biri fuqarolik ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumanlararo sudining 2022 yil 17 fevraldagi ijro varaqasiga asosan rasmiylashtirilgan. Qarzdorga nisbatan bir necha bor ogohlantirishga qaramasdan aliment qarzdorligini qasdan to'lamay kelayotganligi sababli qarzdorga tegishli bo'lgan Lacetti rusumli avtotransport vositasi xatlandi. Majburiy ijro harakatlari davomida shundan keyin jami aliment pullar to'liq undirilib, Toshkent shahar bolalar uyi foydasi hisob raqamiga o'tkazib berildi. Aliment pullari bolaning kelajagi uchun, o'qish uchun, bola ta'minoti uchun sarflanadi. Tuman bo'limi xodimlari tomonidan yana bir fuqaroning o'z farzandi alimenti uchun 6,5 million so'm mablag'ni to'lamay yurganligi aniqlangan. Qonunga asosan fuqaroga tegishli bo'lgan Tracker rusumidagi avtotransport vositasi olib qo'yilgan. Ijro harakatlari davomida avtotransport vositasi xatlandi va alimentdan bo'lgan qarzdorlikni qoplash maqsadida realizatsiya qilindi. Hozirgi kunda auksionga chiqarish choralari ko'rilmoqda. Tuman ijrochilari tomonidan yana bir holatda tumanda joylashgan mas'uliyat cheklangan jamiyatning boshqa korxonalardan 500 million so'mdan ortiq qarzdorligini to'lamay yurganligi aniqlangan. Toshkent tumanlararo iqtisodiy sudining ijro varaqasiga asosan mas'uliyati cheklangan jamiyatga tegishli bo'lgan Malibu 2 rusumli avtoulov olib qo'yilgan. Ushbu qarzdor korxona hozirgi kunda 6 undirish tashkiloti oldida 503 million qarzdorligi mavjud. 15 kunlik muddatda qarzdor ijro hujjat talabini bajarmagan. Qarzdor tomonidan qarzdorlik summasi to'liq qoplangan taqdirda avtotransport sotuvdan chiqarilishi mumkin.